Assalomu alaykum, do'stlar. Minaki, yana terma traventinni ko'rsatdik deb keldik. Minaki, terma traventinimiz. Agar kimnidir shunday terma traventin uyning sirtina bostiraman, uyni issiq qiluvim kerak deydigan bo'lsa, mana pastda telefon nomerlari bor, shu zvonок qilaverasizlar. Ustalarimizning telefon nomerlari. Uyning sirtina bostiraman deb yurganlar bo'ladigan bo'lsa, shularga bu videoni tashlab qo'ysangiz, Telegram gruppalarga bir dana bir dana layk bosib tursangiz, shu mananday qilib bostiraman deb Taxatashning ichida или Xo'jelining ichida, Nukusning ichida izlab yurganlar bo'lsa, весь Qoraqalpog'iston bo'yicha shularga, shu tanishlaringizga tashlab qo'ysangiz shu videoni, shular tezroq aloqaga chiqib, uyini shunday qilib ishlatib olar edi. Uyda ishlatuvim kerak edi deb yurganlarga jibarib qo'ysangiz, весь Qoraqalpog'iston bo'yicha shunday terma traventinni tayyorlab, usta kerak bo'lsa, ustalardan so'ylashib, uyingizning sirtina bosib berib ketadi. Minaki, ustalarimiz uyning sirtina bosuvga da usta bor, shunday qilib quyib beradigan ham ustalarimiz bor. Manzil Taxatashda. Mana, pastda telefon nomeri bor, yana bir bora shuga. Assalomu alaykum. Takatash original termo travertindan yana bir uyning remonti ketyapti, minaki. Original variantdagi termopanel. Ko'pchilik bostiraman deb izlab yurgan ekan, shuning uchun Telegram gruppalarga tashlab yuborsangiz, izlab yurganlarga tezroq yetib borar edi. Shuning uchun Telegram gruppalarga tashlab yuborsangiz ham bo'ladi, yo bo'lmasa shuni izlab yurganlarga Telegramga tashlab yuborsangiz ham bo'ladi. Yoki turli turli qilib termo traventinlarimiz bor, nega turli turli qilib bosadi. Buning 3 turi bor: 70 mingligi bor, 120 ming so'mligi bor, 140 ming so'mligi bor. Takatash original termo Shularni tanlab tanlab telefon qilib kelavering, tanlab tanlab gaplashaverasizlar, xohlaganingizni tashlab beradi. Santimetr penoplastdan. Ustakalarimizning nomerlari pastdagi. Mikrorayonda bosiladi. Videoni oxirigacha ko'ring, oxirida fotolar bor, birov birovidan chiroyli chiroyli qilib netgan tunka traventinlar ham, tunkalar ham, ustunida обшивка lar ham ishlayveradi, tunkalar ham ishlayveradi. Ustakalarimizga xabarlashing, hamma narsa bor. Anagi обшивка lar, anagi uyning oldida mana termo traventinimiz. Qani, unda videoni, fotolarni o'zlaringiz ko'rib o'tasizlar. Assalomu alaykum, Nayman xalqim, kanalimga xush kelibsiz. Sessiz, sessiz. Qaraqalpog'iston Respublikasi, Taksiyatash rayoni, Hamza qishlog'i va Nayman qishlog'iga xush kelibsiz. Bu kanal nomi bu va Taksiyatosh TV kanali. Assalomu alaykum, Nayman xalqim, kanalimga xush kelibsiz siz. Nayman xalqim.